iltimos otalar, ogoh bo'ling. Oldingizda qizingiz bor, ehtiyot bo'ling. Otadan mehr ko'rmasa, u xohlaysanmi yo'qmi tashqariga chiqqandan keyin boshqa odamdan mehr izlaydi. Hamma narsa qilib bo'lingan, oxirgi nima qilamiz doktor deb kelishadi. Meni ginekologiya vakolatimga kirmaydi, aynan o'sha qizni ko'risham yo o'sha qizni nimadir qilisham. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala. Iltimos onalar, iltimos otalar, ogoh bo'ling. Oldingizda qizingiz bor, ehtiyot bo'ling. Hozir men sizni qizingizni ko'rib, kimnidir hayotini men plyus tomonga, kimnidir hayotini minus tomonga qilishim mumkin. Bu narsa meni vakolatimga kirmaydi. Aslida sud-med ekspertizani ishi bu deyman. Aslida bu narsani bo'lishga u qiz aybdormi? Jamiyat aybdormi? Ona aybdormi? Ota aybdormi? Hozir mana siz aytyapsiz. Bu yoqda erimga nima deyman deysiz. Bu yoqda maktab bilib bo'pti deysiz. Bu yoqda qo'ni-qo'shni endi nima deyman deysiz. Endi bu yoqda bu qizingiz hozir, bu qiz taqdiri erta nima bo'ladi? Yana nima emish, ikkovi maktab o'quvchisi emish. Maktab o'quvchisi, tasavvur qiling, agar qiz bola uyida mehr topmasa, akadan mehr ko'rmasa, ukadan mehr ko'rmasa, otadan mehr ko'rmasa, u xohlaysanmi yo'qmi tashqariga chiqqandan keyin boshqa odamdan mehr izlaydi. Mehr izlagandan keyin ayol nima, qiz nima? Quloq bilan yaxshi ko'radimi? Quloq bilan yaxshi ko'rgandan keyin sen chiroylisan, sen yaxshisan, jonim, asalim degandan keyin nima qiladi? O'sha mehrga qarab talpinib ketadi. Qachonki qiz bola o'zini uyida malikadek his qila olmas ekan, borgan joyida hech qachon qirolicha bo'la olmaydi. Hech nazorat qildingizmi shu qizingizni mana shu darajagacha bo'libdi, telefonda nimani ko'ryapti? Qanaqa narsalarni ko'ryapti? Bu telefonning ichiga hozir hamma narsa bor-ku, qanday qilib yotib, qanday qilib turishgacha bor-ku. Bir ko'rdingizmi? Qizingiz bilan oxirgi marta qachon qanday qilib gaplashdi? Mana 5 yoshgacha, 6 yoshgacha, 7 yoshgacha qizim deb ota erkalaydi. Ayni balog'atga yetib, ayni unga boyagi hayotda to'g'ri chiziqdan qanday qilib yurish keraklik bo'lgan paytiga ota muloqotni uzib qo'yadi. Bechora otalarimiz musofirga pul topaman deb, mana shu o'g'ilni qizni boqaman, o'qishga o'qitaman deb musofirlikka yuribdi. Ota bilan boyagi aloqa yo'q qizni o'rtasiga. Do'stlik yo'q, aka bilan do'stlik yo'q, muhabbat yo'q. U nima bo'ladi keyin? Mehrni qayerdan izlaydi? Ko'chadan izlaydi. Bu ogohlik davr talabi. Hurmatli ota-onalar, hurmatli otalar, agar kimni balog'at yoshidagi qizi bo'ladigan bo'lsa, iltimos, u qizingiz bilan do'stona gaplashishga harakat qiling. U qizingizdan so'rang dardini. Mayli, o'zbekona deymiz, qizlar dardini otasiga ayta olmaydi deymiz. O'sha mehrda agar uydan topsa, ko'chadan mehr izlamaydi. Mana qarang, sizga nima uchun dardini ko'paytmaydi? Siz ayolsiz, qizingiz ham ayol qiz. Bitta jinsli vakil a'zolari bir-biriga talpinmaydi. Agar ular talpinsa patologiya hisoblanadi. Eshitgansiz, mana erkak bilan yuribdi, ayol bilan yuribdi. Bu tibbiyotda kasallik hisoblanadi. Agar boyagi otadan mehr ko'rsa, akadan, ukadan mehr ko'rsa, uyda o'sha mehrni topsa, qiz ko'chaga talpinmaydi. Ko'chaga talpingandan keyin kimga boradi? O'zga nima deydi? Jins, ya'ni erkak odamga talpinadimi? Nima uchun borib dugona topadi? Yigit topdi. Yoki o'sha yigit gapi unga yoqdi. Chunki ko'chada mehr izlaydi. Shuning uchun hurmatli va qadrli ota-onalar, bu mavzuni olib chiqmasligimga to'g'risi ilojim qolmadi. Sababi aynan shu ginekologiyada 20 yillik tajribam asosida bo'ladigan bo'lsa, bu davr asosida bunaqa narsalarni juda ko'p ko'rdim. Lekin aynan bu narsa meni vakolatimga kirmaganligi uchun, aynan bu narsani biror nima qilishda meni aynan qimmatligim tufayli bu yerda men na ota-onaga, na qizga yordam bera olaman. Chunki hamma narsa bo'lib bo'lgan. Mana piyola sinib bo'ldi. Bu piyola sinib bo'lgandan keyin nima qiladi? Qanday qilib chigalaysiz buni? Mana oq qog'oz. Qiz bola oq qog'oz deydi. Mana bittagina mana tochgacha qo'ysagan, mana bittagina tochgacha qo'ysagan buni mana qanday qilib buni ketkizib bo'ladi? O'chirg'ich bilan ham ketkizib bo'lmaydi. Shuning uchun qiz bolalarimizni, ayniqsa balog'at yoshiga yetayotgan qizlari bor ota-onalar, ogohlik davr talabi. Iltimos, ehtiyot bo'ling. Qizingizga do'st bo'ling, dugona bo'ling. Iltimos, qizingizdan hol ahvolini so'rang. U qayerga boryapti? Kimlar bilan do'st? Kimdan mehr izlayapti? Nima muammosi bor uni? Yigit to'qchilik buzadi deydi. Qiz bolani yo'qchilik buzadi deydi. Qiz bolangizda agar yo'qchilik holati bo'layotgan bo'lsa, iltimos uni e'tibor bering.
e'tibor bermasangiz ertaga mana bunaqa holatlar bo'ladi, bunda hech kim yordam bera olmaydi. Mayli, yordam beradigan joylar bor, lekin bu hayotni yolg'onga, hayotni aldovga almashtirish ko'p. Shuning uchun hurmatli va qadrli ota-onalar, bu videomni aynan to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Kimni balog'at yoshida qizi yoki o'g'li bo'ladigan bo'lsa, albatta o'sha insonlarga bu videoni jo'natib qo'ying.